Ассалому алейкум, биздин каналдын катталуучулары, туугандар. Бүгүн ноокаттагы кой базардабыз. Кой базарды тартып берүүнү баштайын. Негизи бүгүн 28 август болуп калды. Жакшы койлор чыгыптыр бүгүн ноокатка. Мына жерде баа болуп атат. Канча тиш ака, братан, шулар? Төрт тиш, алты тиш аралаш экен, туугандар. Айтылыш баасы канчадан эми, ака, булардын? 20-дан, 18-ден, 17-ден. 20, 18, 17-ден экен, туугандар. Ака, акабыз. Men sizga aytib o'taman. Yo'q. 17 men yaxshi aytdim, aka. Aka, mayli, o'zingiz bilasiz. Qo'y, o'zingiz bilasiz. Mana qarang, bu katta narsa bu. Aka, tushsa 20 ming so'm, o'lgan kunda 18 ming o'zingiz olib ketasiz. Men sizga bunday yo'q. 17 миң берип атыптыр ушул койго, чогундар. Чоң кой экен. 17 bering, barakalloh. 17 миң бер, ал деп атат, туугандар. Кач турасыз, ака? Койлорду. Козу койлор канчадан, ака? 9-дан кеми бар экен, туугандар. 9 миңден кеми бар экен. Qo'shib sotaman shunga 100 so'm, 200 so'm sotaman. Канча берип койдуңуз, ака? 6 ming berdim shuni. Мынагабы? Кочкор экен, а? Кочкор экен, туугандар. Ber shunga. Жакшы. Uka. Uka, shunga ne so'ra? Uka, sana deydi. Жакшы. Бериң, ака. Канчадан, ака, булар? 15, 16. 15, 16-дан экен, туугандар. Чоңдору 16-дан ба? Мынакей, туугандар. Ака, мына жактан дагы койлорду сурап өтөйүнчү. Канчада атасыз, ака, буларды? 16-dan. 16-дан. Канча тиш, ака, булар? 4 тиш экен, туугандар. Ака. Жакшы койлор экен. Канчадан, ака, булар? 8,5-dan. 8,5-дан. Кочкор экен. Кочкор экен, туугандар. Булар канча тиштер, ака? Орта жаш. Орта жаш. Канчадан булар, ака? 16 миң кеми. 16-дан кеми бар. Сураштуу, ака? 13 сураштым ага. Мынагабы? 13 миң. Семиз экен да. Орто кой экен, туугандар. Жакшы. Канчадан, ака, сиздики? Койлор эки тиштер 12 кеми. Мыналар 12-ден, а? Мынау 10 миң кеми. Наркысы 12 кеми. Наркысы 12 миң экен мынау. Телевидение. Бул Досуу деген канал, ака. Мынакей. Канча болду, ака, ушулар? 9,5 bo'ldi. Bu 10 bo'ldi. Мына 10 миң, мына 9500 сом болуп, туугандар. Бул орто жаш бекен? Жашы. Мына жашыраак экен, туугандар. Бул бакканы да эми, а? Баккандар, туугандар. Канча тиш экен, ака, ушул? Жаш эле экен. Канча болду, ака, ушул кой? 14 mingdan. 14, 14 миңден кеми бар экен, сатылат экен, туугандар. Sotiladi 14 ming. Болду, болду, мынакей. Yosh qo'ylar. Канчадан, ака, бу койлор? Ha? Evet, 8-dan kam bor. 8-ден кеми бар. Жалаң кочкорбу бу жерде? Жалаң кочкорбу? Мынакей, туугандар. Telefonga nima qilasizlar? Канчага бербедиңиз, ака, шуларды? Канчага? Suraylik endi keldi. Сурайлык дейт. Негизи базар кызуу. Күйөө балам давно лап койгон экен. Булар жаш өткөнбү, ака, булар? Жаш 7 ming. Канчадан, ака? 8-dan bermaymiz men uchun. Канчадан болду, ака, шулар? 27 oldu. Жууна 27 миң болуп, туугандар. Biri 11, biri 16 oldu. Карасы 11 болуптур, э? Havası 16 oldu. 16 миң болуптур, туугандар. Кайсы сатылды, акалар? Qaysiga berib qo'ydingiz aka? Ona menen, ona shekilli. Qancha berdingiz aka? 15 ming. 15 ming so'm. Qo'chqor ekan bular? Urg'och ekan. Bunaga. Buni men bunaqa berib qo'yibdi unda. 15 mingdan berib qo'yibdi, 15 ming so'mdan. Kimlarga kelding? Qo'ylar qanchadan aka? Qo'ylar. Qanchadan olarsan? Boğasını bilaylik deb keldik-da. Qanchadan olasiz? Boshingizga qanday boshim bilasiz? Bo'ldi olam, qanchadan bo'lasiz aka, aytingchi? Qanchadan olasiz? Bir 2 yil olamda, 2 yil olsam aka. Tandaganing 17dan berib olaylik. Tandasi 17. Tandamay. Qancha tishim bular aka? Qancha tishdan qo'ylar? Tishi 4 tishi var, 6 tishi var, 2 tishi var. Yaxshi, qaysi yerni qo'yinglar? Qaysi yerdagi? Aqto'dan keldi. Bo'ldi. Nimaga? Qo'chqor qanchada do'st aka? 60 ga bor. Qancha tish ham aka? 2. 2 tish. 60 ming so'm ekan. Tojikiston parodi ekan to'g'rilar. Qaysi aka, qaysiga? Buna. Qancha berdingiz aka? Buni tart qo'ydi, tart men tart. Topbay. Qancha berdingiz aka? 9,5. Urg'ochi o'shanda? Yo'q, qo'chqor. Qo'chqor ekan. Muyurga olib muyurga. Yaxshi. 9,5 berdim, 9,5 berdim. Beray. Bo'lib turgan qo'chqor ekan to'g'rilar. Qaysi aka? Buku. Qancha berdingiz aka? 16 berdim. 16. To'qqilar ekan bular? Yaxshi aka. To'qqilar. Negizi qo'y ko'p kiradi to'g'rilar. Mol bozorga. Shu qancha bo'ldi aka? Qanchaga? 15ga. 15ga qo'chqor aka, qo'chqor. Yo, sovuq. Sovuq. Qimmat emasmi aka? Qanchadan aka echkilar? Mo'g'a qarashdi. YouTube aka. Do'stu degan kanal aka. Qanchadan echkilar aka? Bu taka? Qancha deysiz bu takani? 4000 deyapsiz. 4000 deyapsiz. Yaxshi. Mo takalar kimdan aka, cho'ng takalar? Bu takani qaranglar. Qanchada taka bu? 30 ming deyapsizmi? Yo'q, deyishyapti. Devota degan 30 ming to'g'rilar. Yomon jutdan bor. Buni qanchadan o'tadi ular aka? Esi yo'q ekan. Echkilar qanchadan? Echkilar 9 mingdan boshlab 6 minggacha. Borlig'i sizlarniki-mi? Borlig'i. 9 mingdan 6 minggacha ekan to'g'rilar. Bu dehqonchilikmi deymi? Yo'q, olingan ekan. Olingan. Yaxshi. Olib sotarlar ekanda. Serkavicha takav aka. Qanchada olasiz taka? 10 ming. 10 ming so'm ekan taka to'g'ri. Echki qancha echki aka? 9 ming deb o'tadi. 9 ming kami bor ekan. Kami bor. Qancha berib qo'ydingiz aka shu? 4 ming. 4 ming so'm. Takavicha urg'ochi. Taka. Taka ekanda. Do'stu degan kanal to'g'rilar aka. To'qol echkilar kimdan aka? Qanchadan da o'tasiz aka bular? Tandosh 6,5 dan ekan to'g'rilar. Parodasi boshqacha ekan-mi? Ha, paroda Chuydan kelgan echkilar bor. Chuyskiy paroda ekan. Bordi, semiz. Yaxshi. Bo'z o'xshaydi aka bular? Yo'q, barlar qisir hozir yerda qo'yiladi, bundan bu yoqqa qo'yiladi. Mana shu uchun chekkalarni olib qo'yib qo'ydim. Mana takasi o'xshaydi, mana bu. Ular 10 ming kami bor. Bu bor, qaroqda og'i bor. Yaxshi to'g'rilar, bunaqa. Эчкилердин бааларын билип атабыз. Булар сүт эчкилер окшойт ака. Канчадан ака булар? 15 миңден. 15 миңден. Кандай породасы ака бул? Мына үчөө занецкая, бул экөө альпийская. Мыналар каралар, э? Туугандар. 15 миңден кеми бар экен. Телефонду айтып койбойсузбу ака издегендерге? 559. 559 менен. 33 33 85. Ушул номерге байланышып көрөсүздөр туугандар. Азыр сүтү барбы экен булардын? Сүтү бар экен мына туугандар. Мына. Мынакей туугандар, сиздер менен Достук каналы болду. Кийинки чыгарылышкача жолукканча аман калыңыздар.